Assalomu alaykum obunachilarimiz. Bugun HP degan notebook keldi. Ko'rishingiz mumkin. Diskovodning o'rniga hard qo'ydik. Hozir mana SSD, operativga ham qo'yar ekanmiz. DDR3 8 talik. SSD ni biz primoy anaqa notebook ulayapmiz. Ana kuchi kesilmasligi uchun. Bu yoqga kichkina 2242 SSD ham tushar ekan. Arzonroq bo'lishi uchun bunaqa 2,5 dyuymli 256 SSD qo'yamiz. Bu yoqqa mana operativga tushadi. Agar siz ham kompyuteringizni tezlashtirish kerak bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Malika savdo markazi A29-do'kon.